Assalomu alaykum, assalomu alaykum Bek Buxoro kanalining obunachilari. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men, O'tkir Bek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz bo'ladi. Buxoro avtomobil bozoridan, Tikola qatoridan Tiko avtomashinalar narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi 15-avgust 2021-yil. Barcha musofir yurtlarda yurib yuradigan yurtdoshlarimiz, hammalaringizning oltin boshlari omon bo'lsin, ota-ona, oila bag'riga sog'-salomat kelishlik, hammalaringizga nasib ro'zi aylasin deb videorolikimizni boshladik. Tikolani syomkasini qildik. Arzonlaridan matlardan ham bu qildik. Tikola bozorda kam kirgan, shu uchun ko'pchilik ruxsat berishmadi. Narxni qimmat aytib turishdi, chunki Tikola bozorda kam. Ekranda hammasini telefon nomerlari chiqib turadi. Bemalol olib bog'lanishlaringiz mumkin. Ko'p gapirib turmaymiz. Qani biz videorolikni boshladik. Endi sog'-salomat 100% garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingizni qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksillarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulimdan boshqa barcha tarkibida bo'luvchi alxadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni sog'-salomat internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar sog'-salomat internet magazinida. Siz hali ham vitiligo, psoriaz kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini sog'-salomat internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog'-salomat internet magazini doimo xizmatingizda. Mana aziz obunachilar, sizlarga Ukrainadagi Matiz Tiko avtomashinasidan ko'rsatishga boshladik. Tiko avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi 15-avgust 2021-yil. Avtomashinamiz mana motori ishlab turibdi. Akkumulyator yangi, mana motori varang-varang qilib ishlab turibdi. Motorga gap yo'q aka. Avtol kuydirmaydimi? Yo'q. Ha, diskalari mana o'ziniki. Balonchalar holati ham zo'r. Eshiklar shumka bo'lmagan. Oynalar mana kinokada beruvchi rushnoy shxolla kiygizilgan, nilonim tashlangan mana. Avtomashina 155 000 km. Mana to'liq ko'rinishi oq rangdagi Tiko avtomashinamizda. Aka, buni yili nechchi? Aka. Yili. Yili 97 yurgani 155 000 kelgan. Kraska polnasi bitdimi? Polnasi bitdi. Bugun pul 17 million kami bu. 15 lar bitadimi Bek Buxorodan kelishsa agar? Bir nima o'tib beramiz. Bir nima o'tib berasiz? Telefon nomeringizni ayting. 99 949 6102. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Tiko. Mana aziz obunachilar, sizlarga Tikoladan ko'rsatishga davom etamiz. Xo'sh. Dollar rangi nima aka bu? Dollarcha. Dollar rangi Tiko. 3 poshinlik tramvaylar akkumulyatorimiz yangi ekan. Mana motor xonalari. O'rtacha benzin aka? Benzin aka. Benzinda. Diskalar o'ziniki, balon holatlari ham 40%. Shunga bo'lmagan avtomashinamiz, eshiklar ruchkalar chixollar kiygizilgan, ninolim tashlangan, mana ichki salonlari. Yurgani 153 000 km. Mana to'liq ko'rinishi. Tikomizni. Aka, yurgani 155 000 km. Xo'sh, yili nechchi buni? Yili 97 aka. Yili 97. Kraska polnasi vijit. Asvijit bo'lgan. Pulni nech pul deyapsiz? 17 million kelishadi. 17 million savdo sporra. Ha, 15 laga yaqin nasib bo'lsa men bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 073 073 5075 5075. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Tiko avtomashinasi. Aziz obunachilar, sizlarga Buxoro avtomobil bozoridan Tikoladan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Tiko avtomashinamiz. Mana motor xonasi, tramvaylarda Atlant akkumulyator motor xonasi o'rtacha. Xo'sh, balonlari o'zim radni diskalari, balon holatlari yangi ekan. Shunga bo'lgan ekan aka. Shunga bo'lgan, eshiklar uchun chixollar kiygizilgan, nilonimlar tashlangan. Yurgan yo'li nechta buni? 172 mingta. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinishi. Ha, megzaram shu beton. Buni yil nechchi? Bo'ladi kelishingiz. Apo'ja, bo'ladi.
Aka kraskasi polnasi vechni. Polnasi vech yurgan 172 mingda 99 qizlar. Buni 20 million kami bor. O'tib berasiz, ha, yo'liga qilib. Telefon nomeringizni ayting. 462-21 91 degan mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Tiko. Mana aziz obunachilar, sizlarga Tiko bilan ko'rishishga davom etamiz. Oq rangdagi Tiko avtomashinamiz. Bebe. Ochin qamini? Ochilgan. Besh motori. Mana 3 poroshnik propan ishlaydimi? Propan ishlaydi. Svetcha mana motor holati juda joyib. Balonlar 13 mexanik balonchalar qo'yilgan, balon holatlari ham o'rtacha. Eshiklarimiz shunga bo'lgan. Kinopkada erishnoy chiqolga kigizilgan, nylon tashlanmagan. 24 million da. Yurgan yo'li 170 ming ta. 94 ming. Yil 99 aka yurgani 170 ming ta. Kraska polnasi vechni. Puli 24 million. 24 million da yo'q, keshtirdi. Savdosi bor. 20 lar bitadimi aka, bitmaydimi? Yo'q. 20 dan balaniga. Telefon nomeringizni ayting. Nomer. 93-lik. 650. 0289. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Tiko. Mana aziz obunachilar, sizlarga Tikodan ko'rsatishga davom etamiz. Dong'i svetdagi Tiko avtomashinasi. Bek Buxoro. Mana avtomashinamizni motor holati. Ishlab chiqarilgan yili 1999-yil. Balonlari o'rtacha, yuzini radnoy diskasida. Shunga bo'lmagan. Eshiklar uchnoy, chiqollar kiygan, ha. Chiqollari bor, ninolimi bor. Barlari o'rnatib qo'yilgan mana. Yurgan nechta mana? 227 ming km. 227 ming km. To'ppizmi to'g'ri? Aka sizdanmi? Yili 99. Yurgan 227 mingdami shunday ekan. Kraska polnasi vechni? Ha, bo'lgan. Kraska polnasi vechni. Puli nechta bo'lyapsiz? Puli 20. 20 million savdosi bor, ha? Ha, savdosi. Ha. 17 lar bitadi aka. 18 bo'lsa bitadi. 18 aka bitadi. Telefon nomeringizni ayting. 93-lik. 450 45-64. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Tiko avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, sizlarga Tikodan ko'rsatib o'tamiz. Metallik svetdagi Tiko avtomashinamiz. Qo'yish motor xonasi 2004-yilda ishlab chiqarilganmi? 2004. Oxirgi chiqqanlardan-da signalizatsiyasi bor ekan. Motorlar ham ajoyib holatda. Mana diskalar o'ziniki, balonchalar, mexanik balonchalar qo'yilgan. Eshiklar shunga bo'lmagan, ha, bo'lgan ekan, bu shunoy, chiqolga kigizilgan, nylonim tashlangan, yurgani 167 ming km. Aka o'taylik. Alima, papa. Ko'sotamiz kelinglar. Yili 2004 yurgani nechta edi buni? 160 ming ta. 160 ming ta. Kraskasi polnasi vechni yo bo'lmaganmi? Zanchilar pastda. Ha, zanchilar olingan, ha. Puli nechta bo'lyapsizlar aka?
27 million. 27 million kam bora. Xo'sh, 24 laga bitadimi aka? 25. Ha, bozor necha savdo qildi? 23. Ha, 23 ga deb savdo qildi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 655. 655. 75. 79. 79. Mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa.